Chirchiq davlat pedagogika universitetida 2 kun davomida zamonaviy filologiya va lingva didaktikaning dolzarb masalalari mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Mazkur anjumanda Germaniya va yurtimizdagi pedagogika va xorijiy tillarni o'qituvchi oliy o'quv yurtlaridan 60 ga yaqin tilshunos olimlar, 150 ga yaqin yosh o'qituvchilar hamda 650 dan ziyod talabalar o'z maqola va tezislari bilan ishtirok etishdi. Konferensiya o'z oldiga zamonaviy tilshunoslik, xorijda va respublikamizda filologiya va lingva didaktika sohasida bajarilayotgan ishlar, chet tillarni o'rganishning roli va ahamiyati hamda undagi dolzarb muammolarga yechim topish kabi maqsadlarni o'z oldiga qo'ygan. Bizning institutimiz nemis tili bo'yicha tadqiqotlar olib boradi. Bugungi kunda O'zbekistondagi universitetlar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatganmiz. Xususan Chirchiq davlat pedagogika universiteti bilan 2022 yildan buyon birgalikda ish olib boramiz. Buni yanada rivojlantirish uchun konferensiyada qatnashib, tilni o'rganishda bo'lgan umumiy muammolarga o'zaro yechim izlayapmiz. Meni quvontirgani, Yevropa davlatlaridan tashqari O'zbekiston nemis tilini o'rganuvchilar soni bo'yicha eng yetakchi bo'lib turibdi. Ishonamanki, hamkorlikda ilmiy jihatdan ham yangi darajaga chiqamiz. Xalqaro anjuman doirasida tilshunos olimlarning ilmiy seminari tashkil etildi. Mazkur ilmiy seminar xorijlik tilshunos olimlar va amaliyotchi mutaxassislarning ilmiy munozaralari sifatida tashkil etilgan amaliy tadbir sifatida ishtirokchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Konferensiya doirasida Chirchiq davlat pedagogika universiteti professor o'qituvchilari va talabalar uchun mahorat darslari tashkil etildi. Shu bilan birga Chirchiq davlat pedagogika universiteti qator xorijiy ta'lim muassasalari hamda O'zbekiston nemis tili o'qituvchilari assotsiatsiyasi bilan hamkorlik memorandumlari imzolandi.